Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan men Sardorbek Umar. Akalar, hammanglarni kirib kelgan hayit ayyominglar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sog' salomat, ishlaringlarga omad, akalar. Yanagi shunaqa kelasi paytlarga hammamizga ham yetib kirish nasib qilsin, akalar. Bugun Andijon mashina bozoridamiz. Navbati bilan birin-ketin avtomashinalarni обзор ini chiqaramiz, akalar. Kimda kim kanalimizga yangi bo'lsa, obuna bo'lib, layklarni bosib qo'yamiz, akalar. Xudo xohlasa, O'zdan so'ng съёмка ni boshlaymiz mana. Kechroq bo'lsa ham yetib keldik. Soat millarimiz 12:00 atrofi. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha обзор ni boshlaymiz, akalar. Chiroyli, мощный qo'llardan bittadan laykni bosinglar, akalar, biz boshlaymiz. Hammani ishlariga omad. Xo'p, akalar, Andijon mashina bozoridan birinchi avtomobilimiz, akalar. Xo'p, Nexia so'raganlarga Nexia birdan boshlayapmiz съёмка mizni. Yili necha endi bu, aka? Bizga mingan. Endi ko'proq variantga so'rashyapti. Variantga. Variantga emas. 2,5 ga bermadi aka, to'g'ri. 2,5 ming so'rashdi. 2,5 ming bermadik. Qolganlar variantga so'radi. Bizniki hozir biz 500-600 dollar beramiz. Qolganini yangi haftani o'rtasiga yetamiz. Hech narsa qilmaymiz, shunday olib borib qo'yamiz. Kutib tursanglar, bo'lmasa akam keladi. O'zi bilan bir yana bir nima qilib qilaveringlar. Endi akam bemaslahat bilan ish tutolman. Hozir Bo'ladi, keladi. bo'ladi. Hozir keladi. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Rossiyada keladigan Kelamiz. joyi bor. Уже tashlaydi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Keyin tashlaydida. Грубый men sizga aytyapman, yangi haftani o'rtasiga beraman. Dushanba, seshanba kelib qoladigan bo'lsa, shtrek berib qo'yilaveradi. Генеральный o'z nomimizdan va генеральный O'zimizda. Dokumentda muammo yo'q. доверенный orasida, to'g'ri? Dokumentda muammo yo'q. Aha. Biz ham olib arenda beraveramiz. Hı. Bo'ladi. Biz ko'raverasizlar. Maslahat qilib beramiz. Bu. Xo'p bo'ladi. Buni endi yili necha ekan, aka? Xudo xohlasa, 2008. 2008, ha? Donus люкс, без konditsioner. Aha. Bunda краска lari-chi buni, aka? Краска lari shu orqa eshik полник, oldi eshikda moldin pasti краска si bor. Краска lari. Ha, qolgan yerlari chaqa-chuqa yerlariga tekizib qo'yilgan yerlari bor. Ha, yurgani qanaqa endi, aka, buni? Yurgan 600 mingdancha oshiqroq. 600 mingdan oshiqroq, ha? Texnik holatlari qanaqa? Texnik holatlari yaxshi. O'zimiz Texnik mingan. holatlari yaxshi. Gazlari bor ekan, a? Gazlari bor. 100 talik metan gaz. Xudo xohlasa. Balon holatlari, akalar, mana. Ichki salonlarini ko'rib o'tamiz. Ichki salonlari. O'rtadan salonlari. Ortidan ko'rinishlar avtomashinamiz. Xo'p, 100 talik gazlari bor. Pol holatlari mana, akalar. Запаска balon nimalar? Запаска balonlar uyda. Mejigal pultlari uyda. Pulti ham bor. Ha, mejigallari. Aha. Bunga qancha so'rayapmiz endi, aka? Xudo xohlasa, 3000 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 3000 deyapmiz. Bermaganimiz bo'ldimi, aka? 2,5 ga bermadik. 2,5 ga berilmadi. 2,5 ga berilmadi. Endi variantga so'raganlar ko'p bo'ldi. Endi bizga ham hozir endi picha naqqa. Ha, variantga berilmaydi. Faqat naqd pulga Naqd sotamiz. pulga, xudo xohlasa. Aha, bermaganimizga beramizmi, aka, telefon qilsa? Bermaganimizga kelishamiz telefon. Kelishaveramiz, ha, Xudo xudo xohlasa xohlasa. kelishamiz. Ozmoz bilan bitishamiz bu yoqqa. Xudo xohlasa kelishamiz. Adres qayerda, aka? Oltinko'lda. Oltinko'lda. Telefon nomeri? 91lik 066 90 70. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotni so'rab olasizlar mana, akalar. Xo'p, akalar, navbatdagisi, akalar. Xo'p, yili necha buni? 99, aka. 99. Yurgani qanaqa bo'ldi? 374 ming. 374 ming. Краска lari, aka? Краска lari почти 50-60%. 50-60%. Anaqa kaltagi qanaqa, aka? Удар kalta yo'q, chaqa chiqar. Aha. Texnik holatlari qanaqa? Texnik holatlari yaxshi, aka, yurish turishi, расход lari yo'q. Motor расход lari yo'q umuman. Bitta baloni yangi, aka, почти. Gazlari bor ekan. Gazlari bor, aka. Metan gazi bor. Motor трамблер. И balon holatlari. Ichki salonlari. Aka, unga to'g'ri kelmay qoladi o'zi, aka. E bo'ldi, aka, men ham aka, biz tirikchilik narsa biz ham. Buni обшивка bo'lgan ekan, потолок, стойка lar, ichlari. O'rtadan mana ko'rinishlar. Chekul poli qilay demaydi, aka, hamma yo'q tayyor. Aha. Bo'ldi, orqasini ochib ko'rasizmi, ekan? И o'ng tarafdan ko'rinishlar avtomashinamiz. Ha, qilaveramiz aka. Xo'p akalar, gazlari bor. Ha, rezinkalari bu yoqda ekanda. Boya aka tuzimiz. Mana pol holatlari, zapaska balon, pollari ham yaxshi. Mana endi kelib keta olasizmi? Bu yeni qancha so'rayapmiz endi aka? Aka 2300 deyapmiz aka. 2300 deyapsiz. Ha, ozgina kam bor. Kami bor. Ozgina yig'ib beramiz. aka. Bermaganingizchi aka? Bermagan aka 18 ga bermayapmiz. 18 ga 18 berishchi. Aha, kechki bozorda beramizmi aka? Telefon qilishsa. Ozgina qo'shib yuborsa aka beraveramiz. 50 ga 50 100 atrofi bilan ishimiz Xohlasa, bitib ketadi. xohlasa aka. Variant bank kvartillarichi aka? Yo'q. Bank beramiz. Bank Chiqargan beraveradi. bo'lsa, ha, variant qilib beramiz. Naqd. Ha, faqat naqd pulga sotaveramiz. Aha, dokumentiga generalniy Generalniy chiqadi. Chiqaveradi aka. Qayerdagi mashinamiz? Mashina shu iz bosganda biz o'zimiz olganmiz. Izbosganlik. Aha, Izbosganlik. Telefon nomi? 94 Aha. 562 Aha. 41 41. Aha. Ushbu nomerga telefon qilsanglar, akamiz xudo xohlasa tushib, Hozir iloji boricha endi tushib beramiz aka. Mhm. Telefon qilaverasiz aka. Xo'p, Nexia so'raganlarga navbatdagi avtomashinamiz akalar arzon qilib beraman deyapti. Narxini qancha deyapmiz buni? 2200 kam bor. 2200 kami bor deyapti. 2002-yil. 2002-yil. Любой hujjat chiqaveradi uka. Dokumentiga muammo yo'q. Muammo Generalniy yo'q, bo'laveradi. bo'laveradi. Aha. Yurgani qanaqa buni? Yurganda, ko'proq yurgan. Kraskasichi. Bir qop temir uka bu. Aha. Yo'q, Ammo kraskalar. pechat, birorta yerda udar Udari yo'q. Ha. Kraskasi bor. 15-20% bor. 15-20% bor. Texnik holatlar qanaqa? Zo'r. Zo'r. So'z tramblyor. Sony Stramblor motor. To'rtta balon yangi. Aha, mana balon holatlari. 13 balonda turibdi родной. Ichki salonlar akalar. Rezinga tashalgan, ichki holatlari. Gazlari bor, benzinga gazga yuradi. Aha. Gazimiz nechtalik endi? 90 talik yo 100 talik ular ochib qo'ying, orqani tiqillatyapti. 33-yilga to'g'ri ruxsati bor gazni. 33 gacha ruxsati bor, a? Mhm. Aha. Mana ushlab tura olasiz. Xo'p akalar. Nasoslarga to'g'ri bor. Ключ, zapaska balon, и pol holatlari mana akalar. Zapaskasi ham yangi, bir xilda hammasi. Aha. Avtomashinamiz o'ng tarafdan ko'rinishlari. Aka, buni yaqinroq qilib aytib bermaganimiz bo'ldimi? 1900 ga bermadik. 1900 ga berilmadi. Kechki bozorda telefon qilsachi aka? Bo'laveradi. Beramizmi aka 1900 ga bermaganimizni? Yo'q. 2000 to'g'riga beramiz. 2000 ga beraveramiz, a? Aha. 2100 bersa, generalniy bilan qilib beramiz. Berilaveradi. Yugurib yurmaydi. Aha. Qayerda aka adresimiz? Buloqboshi Kulladanmiz. Buloqboshi Kulla. Telefon nomerini aytib beramiz. 88lik Aha. 421 Aha. 01 72. Ushbu nomerlarga telefon qilaverasiz akalar, dokumentlar muammo yo'q. Soat 10 dan keyin telefon qilmasin. O'zbekiston vaqti bilan soat Ha. 10:00 kech payt. 10 gacha telefon qilasizlar akalar. Rossiyadan kelgan, u yoqdan bu yoqdan beraman deganiga variant ham qilib beraveramiz. Ha, variantga ham kelishilaveradi. Ha, albatta. Aha, qancha puli bor ekan? Ha, 1000 so'm bersin, 1000 bilan ya'ni kelishaveramiz. kelishaveramiz. Aha, telefon qilaverasizlar mana akalar. 1000 dollarga Nexia mana aka, ya'ni kelishaverasizlar. Ha, bo'ldi, davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz. Yili necha yil aka bular? 2004-yil. 2004-yil. Xo'p, kraskalarichi aka buni? Полный краска. Полный освежить bo'lgan. Ha. Aha. Kaltagi qanaqa? Kalta yo'q. Kaltagi yo'q, a? Endi biz olganmiz-da, tekshirtirmasdan olganmiz. Aha, kaltagi yo'q degan sizlarga. Endi indamaganda. Xullas. Ha, sizlar ham uncha Biz Xudoga so'ramagansiz. tavakkal olganmiz. Ha. Aha. Xo'p, bu yurgani qanaqa bo'ldi endi aka? 450 ming atrofida. 450 ming. Sony Stramblor motor, gazlari bor. Texnik holatlari qanaqa endi aka buni? Motorini qilib qo'ydik, 10 mingcha yurdi. Akkumulyatori yangi. Aha. O'rta holatda. Balonlari ham endi o'rta holatda. Avtomashinamizni chap tomondan ko'rinishlari, ichki salonlarni ko'rib o'tamiz. Ichki salonlari akalari lelonim rezinga tashlangan ichki xil holatlari. Xo'p, ortadan salonlari. Orqasini ham ochib ko'rasizmi aka? Ochib ko'ramiz. Gazimiz nechtalik dedingiz? Yuztalik. 100talik. Zapaska Bor, ключ hamma yo'q joy-joyida. Запаска ключ, dam hamma yo'q joyida. Avtomashinamiz o'ng tarafdan ko'rinishlari. Endi bunga qancha so'rayapmiz endi aka? Bunga 2400 o'tib beramiz. 2400 o'tib beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi savdosi aka? Yo'q. Sardor yo'q. Aha. Sardor yo'q. Bo'larkan qilib yaqinroq qilib ikkini pastda kelishamizmi aka? Ikkini atrofida gaplashamiz. Ikkini atrofida. Variant, bank, barter yo'llarichi. Bankka beraveramiz, variantga yo'q. Variantga Naqd pul kerak bizga. Aha, dokumentiga general. Generalni beriladi. To'g'ri. 3 yillik generalni qilib beriladi. Beriladi. Egasida. Aha. Mashinamiz qayerda endi? Farg'onaniki. Farg'onaniki. Aha. Aha, telefon nomer 93lik 311 99 33. shu nomerga telefon qilib olasizlar, yana ham batafsil ma'lumotni olib olasizlar akalar. Davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz 10 yili necha endi aka? 2007. Hop, yurganichi buni? Sony Scrambler. Bor. Yurgani Ko'p. Yurgani ko'proq. Xo'p, kraskalari qanaqa endi aka buni? Kraska bor aka. Bu yerda kraska bor, lekin suvagi butun. Teri bu yerda kraska bor, suvagi butun. Kaltagi yo'q, ha? Yo'q, bu tomon tretli. Tushunmadim. Bir tomon tretli. Ha, usilitor yechilgan. Bir tomon. Bir tomon, ha? Aha. Oldini ham ochib ko'rasizmi aka? Xo'p, akalar mana. Motor holatlari. Gazlari bor ekan, a? Konditsioner ekan, a? Lyuks konditsioner akalar. Balonlari ham yaxshi holatda. Yangi. Aha. Ichki salonlari. Yo, ortidan ko'rinishlar. Gazimiz aka nechtalik? Gazimiz bor-a? Nechtalik? 3 talik. Ochib ko'rasizmi? O'ng tarafdan ko'rinishlar. Xo'p. 100 talik temir, mana zapaska, pol holatlari. Bunga qancha so'rayapmiz endi aka? 3000 ozroq. 3000 kamini qilib beramiz. Bermaganimizchi aka buni? 2,5 ga. 2,5 ga berilmadi. Kechki bozorda bermaganimizga beramizmi? Telefon qilib so'rasinchi. Kelishamiz, ha, telefon qilib. Balonlari yangi, değil mi? Ha, to'ralar balon yangi ekan akalar. Xo'p, qayerdagi mashinamiz? Ulosh Buloqboshiniki. Aka, telefon nomer 99. 99lik 50 lik aytaylik, 50. 50 lik akalar. 729 729 38 68. 38 68 ushbu nomerlarga telefon qilsanglar yana ham batafsil ma'lumotni beradi akalarimiz. Akalar, navbatdagi avtomashinamiz yili necha buni aka? 2005. 2005. Yurgani qanaqa bo'ldi? Yurgani 675. 675 ming. Kraskalari? Kraskasi bor 30%. Kaltagichi aka? Orqa oldi butun aka. Orqa oldi butun. Motor qilganiga bir oy bo'libdi akalar. Yangi motor qilib tayyorlab qo'yibdi Fevral avtomashinani. 10ida qiluvdik, bir oydan o'tdi. Aha, gazlari bor. Sony Scrambler bez konditsioner. И balon holatlari. Ichki salonlari akalar. Rezinga tashlangan. Chuqur holatlari. Ha, turibmiz-da. Orqasini ochib ko'rasizmi aka? Ochib qol. Kolonkalarimiz ishlaydi. Ishlaydi kolonka. Ortadan ko'rinishlar avtomashinamizni. Xo'p, akalar, mana gazlari. Bu ushlab turaverasizmi aka? Pollarni ham ko'rsatib qo'yamiz aka. Pollari ja ko'rsatadigan holatda emas. Ha, mana akalar. Zapaska balon, ключ, domkrat hamma yo'q joy-joyida. Bor, bor. O'ng tarafdan ko'rinishlari. Bunga endi qancha so'rayapmiz endi aka? Uni 3000 kami bor deyapti. 3000 kam bor, a? Bermaganimiz bo'ldimi? Bo'ldi. Qancha 2300 qilishdi. 2300 ga berilmadi. Berilmadi. Kechki bozor telefon qilsa-chi aka? 2,5 beramiz. 2,5 ga berib yuboramiz. Variant banki barter Yo'q, faqat naqd pul. naqd puliga O'zlari. sotamiz. Aha. Dokumenting qanaqa? Generalni chiqaveramiz. Chiqaveradi o'zimni nomimdan. O'z nomingizda. Qayerdagi mashinamiz? Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepa. Telefon nomer? 93lik. Aha. 99lik. 99lik 793 793 17 98. 1798. Akalar, telefon qilib yana ham batafsil ma'lumot olasiz. Xo'p, davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz, akalar, yili necha endi, Mustafa? 2008 yil. 2008-yil avtomobil. Kraskalari qanaqa endi? Kraska ikkita eshigini betida bor. Aha. Shu motor yaqinda bo'lgan. Motori yangi qilindi. Noldan bo'lgan. Aha. Пробег ichi yurgan. Пробег i 407 ming yurgan. 407 ming yurgan. Texnik holatlari endi yaxshi. A'lo. Xudo xohlasa. Mana akalar, motor holatlari. Gazlari bor ekan. Gazlari 100 tali gazi, benzin gaz yuraveradi. 1.6 mi endi bu? 1.5. 1.5. Endi balon holatlari. Avtomashinamizni chap tomondan ko'rinishlari. Ichki salonlarini ko'rib o'tamiz. Полик и чехол holati. Kolonkalar ishlaydi, tog'a. Kolonkalar magnitofon ishlaydi. Orqani ham ochib ko'rasiz. Hop. Xo'p, ortidan ko'rinishlari. Kolonka magnitofonlar zo'r. Xo'p, 100 tali hol gaz. holatlari. Buni запаска, домкрат, Yo'q, ключ. unaqalari yo'q. Aha. Ular yo'q. Bunga qancha so'rayapmiz endi? 3700 dan tushib beramiz. 3700 dan tushib beramiz, ha? Bermaganimiz bo'ldimi aka? 32 qilishdi. 32 ga berilmadi. Aha, variant banki bor. Bankka bo'laveradi, bankka. Bank bo'laveradi. Aha. Barterlargachi? Barter ham bo'laveradi, Matizlar bo'lsa barter. Matiz bo'lsa, barter ham qilinaveradi. Qayerdagi mashinamiz? Asakaniki. Asakaniki. Telefon nomi? 94lik 94lik. 568 Aha. 17 37. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumot olaverasizlar.